Moskvadagi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi. Moskva va Moskva viloyatiga yangi kelganlarga registratsiya bir kunning ichida chiqadi. Bundan tashqari yangi kelganlar imtihoniga yordam, shuningdek patent bo'yicha barcha huquqiy maslahatlar beriladi. Deport tekshirish va pradleniya xizmati ham mavjud. Mazkur xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Hujjatlar siz yashayotgan metro bekatigacha bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. 1 mart kuni Rossiya armiyasi Kupyansk frontini bosh shtab bilan bog'lovchi Askola tumanidan o'tgan ko'prikni Fab-500 avia bombasi orqali yo'q qildi va Kiyevni front bilan, xususan Kupyansk fronti bilan aloqalarini uzib qo'ydi. RBKning Ukraina bo'limini taxminiga ko'ra, Rossiya shu yo'l orqali o'z nazoratiga olgan hududlarni Kiyevdan butun lay tortib olish taktikasini qo'llamoqda va tabiiyki front bilan, aniqrog'i Kupyansk fronti bilan aloqasi yo'qolgandan keyin Kiyev jang maydonidagi qolaversa, mudofadagi qo'shinga hech qanday yordam bera olmaydi. Eslatib o'tamiz, Ukraina armiyasi Rossiyani Kupyanskdagi ko'prikni yo'q qilinganiga, Krim ko'prigiga zarba berib javob qaytardi. Endi fakt. RIA agentligini Sevastopol gubernatori Mikhail Razvajayevning ma'lumotiga tayanib xabar berishcha, Ukraina armiyasi 1 martdan 2 martga o'tar kechasi Krim ko'prigiga Britaniyaning Storm Shadow va Qo'shma Shtatlarning AGM-160 raketalari orqali zarba berdi. Sevastopol gubernatori Mikhail Razvajayevning guvohlik berishicha, Krim ko'prigiga o'rnatilgan havo mudofa tizimlari tunda umumiy sonlarda 12 ta raketani urib tushirishga erishdi va ularni bo'laklari Balbek aeroporti hududiga quladi. Sevastopol gubernatori Mikhail Razvajayevga ko'ra, Kiyevning zarbalari sabab Krim ko'prigida harakatlanish vaqtincha to'xtatildi va dushmandan niqoblanish, shuningdek, Ukraina raketalarini chalg'itish uchun ko'prikda maxsus niqob moslamalari ishga tushirildi. Bunda Krim ko'prigida raketa va qiruvchi samolyotlarni nishondan chalg'ituvchi tutunli parda hosil qilindi va mazkur tutunli parda Kiyevning yangi hujumlarini bekor qilishi bilan yakun topdi. Endi Vladimir Putin Rossiyani kosmosga yadro quroli yoki boshqa qurol joylashtirishi masalasida bergan bayonotiga to'xtalamiz. Diqqatroq bo'ling. TASS agentligining axborotiga ko'ra, Putin 1 mart kuni Rossiya xavfsizlik kengashi a'zolari bilan bo'lib o'tgan yig'ilishda G'arbni xavotirga solgan kosmosga Rossiyani yadro quroli olib chiqishi mavzusiga nuqtali javob bergan. Unga ko'ra, Rossiyani ayni paytda kosmosga hech qanday qurol chiqarish rejasi yo'q, ammo bu reja kelajakda bo'lmaydi degani emas. Boyasi bugungi kunda G'arb davlatlari, xususan Qo'shma Shtatlar, nafaqat yerda, balki kosmosda ham Rossiyaga dushmanlarcha harakat qilishga o'tdi. Shu boisdan Moskva o'zini koinotdagi barcha sun'iy yo'ldoshlari xavfsizligini ta'minlamog'i darkor. Lekin bu yaqin orada Rossiya Federatsiyasi kosmosga bir dona ham qurol olib chiqmoqchi emas. Aniqrog'i, hozircha bu turdagi loyihalarga ehtiyoj yo'q. Bundan kelib chiqadiki, Qo'shma Shtatlar Kongressini ko'targan vahimasi shov-shuvdan o'zga narsa emas va Rossiya yadro quroli u yoqda tursin, kosmosga boshqa turdagi qurolni ham olib chiqmoqchi emas. Hozircha albatta. Endi Vengriya bosh vaziri Viktor Orban nafaqat Ukraina balki Yevropani qutqarish uchun bergan taklifiga yuzlanamiz. Reuters agentligiga ko'ra, Viktor Orban Antaliyadagi diplomatik forumda so'z olib, G'arbni zudlik bilan Rossiya bilan tinchlik bitimi imzolashga chaqirgan. Viktor Orbanning aytishicha, frontda vaqt faqat va faqat Rossiya foydasiga ishlamoqda va Ukraina kundan kunga o'z armiyasi bilan hududini yo'qotmoqda. Orbanning ma'lum qilishicha, agar Yevropa Ittifoqi bilan Qo'shma Shtatlar Ukrainaga yana turli yo'llar bilan qurol berishda davom etsa, u holda dunyo Ukrainani butunlay yo'q qilinishini guvohi bo'ladi. Bu ssenariyni esa Ukraina va Qo'shma Shtatlar bilan Yevropani sanoqli davlatlaridan o'zga hech kimga keragi yo'q. Orbanga ko'ra, bu chigali vaziyatga hozirda yagona yechim bu so'zsiz Rossiya bilan tinchlik bitimi imzolashdir va ushbu bitimni imzolashga, shuningdek, muzokara
manzaralarga Turkiya bu safar ham sharoit yaratib berishga tayyor. Bilmaganlar uchun eslatma, Turkiya allaqachon dunyoga Ukraina va Rossiya o'rtasida tuzilishi kutilayotgan tinchlik shartnomasi muzokaralari uchun mezbonlikni o'z bo'yniga olib taklif bildirgan va Recep Tayyip Erdoğan tomonlarni bitimni imzolash uchun Turkiyaga chorlagan. Bu taklifni tomonlardan Rossiya qabul qilib bo'ldi, ammo Kiyevga Washington hali ruxsat berganicha yo'q. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.